Assalomu alaykum, qarangizlar. Hozir men ish tugatdim. Sog' salomatmisizlar? Yaxshimisizlar? Omonmisizlar? Men hozir ish tugatdim. O'zi 4 ta pranik olgandim. Ikkitasini yedim, ikkitasi qoldi. Hozir men ziddachisiga quritib berdi. Shunaqa o'rtoqlar. Men bu qo'lqop kiyib olganman, qo'lqopdan ham o'tib ketdi, qarangizlar. Qo'lqa zarb qo'ygan. Hozir yeb olamiz pranikchani. Men bu suvda yaqtiydi. Yanada sovqatmanda men bu suv olganman, buni ham ichmayapman, endi ichaman. Qo'lqopdan ham o'tib ketyapti-da. Qarang. Burnimni ham qizarib qolgan. Ahamiyat bermaysizlar endi. Hozir damni olamiz, buni yeyman, xonaga olib kiraman. To'g'risi sovqatim hozir. Sizlarga bitta video joylayman deyapman. Ishni tugatdim, nasib bo'lsa, tuxum pishirib, o'shanaqa qilib yeb olaman-da nasib bo'lsa. Hozir bunga to'g'ri kaloriyasi yo'q-da, qorinni allashga prosta olib yeb, o'shani sizlarga ulashin dedim. Shunaqa baxt oddiylikda. Mana shu narsa 10 ming so'm bo'ldi, mana shu ikkalasi 10 ming so'm bo'ldi.